Men Abdullah ve Oydina 8-A sınıf okuvçisiman. Men Begen Dik ve Şahina 8-A sınıf okuvçisiman. Men Abdullah Darsula 2-A sınıf okuvçisiman. Biz yurtimizdagi shu vaziyatga qaramay uyda qolib kitob o'qib onlayn darslarni kuzatib borib bilimimizni oshirib boryapmiz. Kitob barcha bunyodkorlik, yaratuvchilik va aql idrokning ilm o'donishning asosidir. Kitob bilim bulog'i, o'quvchining o'rtog'i. Ot chapardan kim xob oling, ne bilsa behisob oling. Ammo qaytar chog'ingizda bittagina kitob oling. Buyuk shoirimiz Muhammad Yusufning tavalluziga bag'ishlab biz uyda qolib she'rlar yodlayapmiz. Mendan maqola, ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq, odamlar ortimdan nima dersa-de, men uni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Kimdir katta millat bo'lsa, kimdir mayda, katta millat afandisi yo'qdir hatto. Biz bu yoqda, biz baqqalar yurdi otda, zulm o'lsa, faqat bizdan o'tdi zulm, ona tilim, kechir meni, ona tilim. Maylidan kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik, biz baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa, xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep. Kut meni xaroqshon ko'kka ochiqqach, faqat yig'lamagin, aybim nima deb, aybing onay seni chiroyli tuqqan. Birimiz, qarmand birgamiz, uyda qoling, kitob o'qing. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Buxoro viloyatidagi Olot tumanidagi 26-sonli o'rta umumta'lim maktabining o'quvchisiman. Men uyda uy ishlariga yordamlashib, ustozlarim bilan onlayn maktab, onlayn dars orqali dars qilyapman. Men hozir adabiyot darsligidan yodlagan Mir Temirning betobligimda she'rini aytib bermoqchiman. Majnuntol tagiga o'tqazing meni, qovrilmay tog'ashlik alangasida. Majnuntol tagiga o'tqazing meni, nafasimni rostlay ko'lankasida. Majnuntol tagiga o'tqazing meni, qushlar ovoziga quloq solayin. Majnuntol tagiga o'tqazing meni, xayol og'ushidan orom olayin. Majnuntol tagiga o'tqazing meni, shu kungacha o'zni men o'zlab bo'ldim. Majnuntol tagiga o'tqazing meni, xayol og'ushidan orom olayin. Birmiz, qalban birgamiz, uyda qoling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men Buxoro viloyati Olot tumani 26-chi o'rta umumta'lim maktabining 10-A sinf o'quvchisi Hasanova Ozodaman. Koronavirus tufayli ta'limda ro'y bergan o'zgarish bizning maktabdagi o'quvchilarning bilim olishiga hech ham xalaqit bermayapti. Fidokor va jonkuyar o'qituvchilarimiz darslarni videolavhalar, onlayn darslar orqali to'liq tushuntirishyapti va topshiriqlarni ham o'z vaqtida berib borishyapti. Mana hozir ham adabiyot darsligidan Abdulla Oripov ijodiyotini ko'rib o'tdik va uning she'rini yodlash uyga topshiriq qilib berildi. Keling, shu she'rni birgalikda o'qiymiz. Yo'llarda yildirim misoli yildim, ellar vodiysiga boshladi havas. Elvagay hisorning boshiga keldim, sen esding taraldı siyim tanda atlas, sen esding açıldı yarning jamoli, o yurtim shamoli, yurtim shamoli, men ku bu dunyoda bir zori visol, Karbalo dashtida majnun sifatman, shamollar ichida men ham bir shamol, chechaklar atridan men ham sarmastman, lekin sen ruhimning mangu xayoli. O yurtim shamoli, yurtim shamoli. Aziz yurtdoshlar, karantin vaqtida uning qoidalariga amal qiling. Mana shunday ko'ngil torini chertib yuboradigan she'rlarni, kitoblarni mutolaa qiling. Uyda qoling. Biz birmiz, qalban birgamiz. Bu qiyinchiliklarni, sinovlarni albatta birgalikda yengib o'tamiz. Assalomu alaykum. Men bobom Nodib Shohjahon, Buxoro viloyati, Olot tumani.
tumandagi 26 sonli o'rta maktabdagi 3-sinfda o'qiyman. Hozir karantin vaqti bo'lsa ham men masofadan turib o'qishni davom ettiryapman. Chunki O'zbekistonning porloq kelajagi uchun ustozlar va o'quvchilar birmiz, qalban birgamiz. Siz ham bizga qo'shiling, uyda qolib dunyoni qutqaring va qahramonga aylaning.